Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati brigadasi otliq atriyadi. Xizmat uchun ham qulay, ham shahrimiz imijiga hissa qo'shuvchi mazkur atriyad bazasi 2017-yil 1-maydagi ichki ishlar organlarining jamoat tartibini saqlash va jamoat xavfsizligini ta'minlash sohasidagi faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra tashkil qilingan. Otliq atriyad patrullik xizmati jamoat tartibini saqlash va xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda profilaktika choralarini amalga oshirish uchun mo'ljallangan. Otliq atriyaddagi yaratilgan shart-sharoitlar. Atriyadda xizmat otlari uchun qishki va yozgi mavsumlarda tegishli sharoitlar yaratilgan bo'lib, unda zamonaviy hamda barcha talablarga javob beruvchi otxonalar mavjud. Otlarning kunlik mashqlari uchun alohida manejlar qurilgan. Shuningdek, atriyadda veterinariya xizmati shifokori hamda veterinar felcher bor bo'lib, doimiy ravishda ularning sog'lig'i nazorat qilib boriladi. Atriyadda 50 bosh otlar mavjud bo'lib, ulardan 47 tasi Budyonovskaya zotli otlar, qolgan 3 tasi nemis zotiga mansub. Atriyad xodimlarining kunlik ish faoliyati. Xodimlar o'ziga biriktirilgan xizmat otlarini tozalash, parvarish qilish, kunlik mashg'ulotlarni o'tkazish bilan shug'ullangandan so'ng xizmatga chiqadi. Poytaxt hududidagi aholi gavjum joylarda, ko'ngilochar bog'larda, xiyobonlarda, ommaviy tadbirlarni o'tkazish obyektlarida, biriktirilgan uchastkalarda, avtopatrul va piyoda patrul harakatlanishi qiyin bo'lgan ko'chalarda olib boradi. Ushbu xizmatning yana bir afzallik tarafi shundaki, otliq patrul xodimlari fuqarolarga har qanday yordam ko'rsata oladi. Albatta, otlarning xizmatga chiqarilishi mazkur hududlarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishga, fuqarolarning osoyishtaligini ta'minlashga, jamoat tartibini saqlashga katta hissa qo'shib kelmoqda.